Assalomu alaykum azizlar, barchangizga yana bir kun sermazmunli o'tishiga tilakdoshmiz. Barchangizga kun muborak bo'lsin deymiz. Aziz do'stlar, bugun Ishtixon tuman Arziqul qishlog'damiz. Bugun biz Xursanoy onajonimizni hamda Nur Muhammad otajonimizni tabriklaymiz. Barcha farzandlar nomidan, nabirajonlar nomidan xonadonlarga xursandchilik ulashamiz. Bizdan uzoqlashmang. Eng qiziqarli kadrlarning sizning e'tiboringizga havola etamiz. Biz bilan birga bo'ling. Bizning farishtalar insonlarga yaratgan ekanmi yana bir bergan kuni barchamizga muborak bo'lsin. Bugun yaqinlar tabrik agentligi xonadonlaringizga tashrif buyurishimizning asl maqsadi bugun Xursanoy onamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun barcha farzandlar hamda nabirajonlar nomidan tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa xonadonga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizni hamda bugun shaxsiy bayramlarini nishonlayotgan onajonimizni bitta chiroyli qarsak kelar ostida kutib olamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Onajon yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Avvalo ijodiy guruhimiz nomidan tabriklaymiz. Uzoq umr tilaymiz, sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim Nur Muhammad tog'am bilan qo'sha qaring. Farzandlar, nabirlar huzur falovatini ko'ring. Bugun barcha farzandlar sizlarni xursand bo'lishlaringizni istadilar va biz aytishimiz kerak bo'lgan so'zlarni anchadan beri ayta olmaganmiz. Qalbimizni qo'rdan yig'ilib qolgan so'zlarimizni samimiy onamizga, otamizga aytmoqchi bo'lgan niyatlarimizni bugun ijodiy guruhingiz bilan birgalikda sizlar orqali yetkazib qo'yishlik istagimiz bor dedilar. Hammalari Diyora akamiz, Guzal opamiz, Sevara opamiz, hamda Surayyo opamiz birgalikda barchalari nabiralarimiz hamda Alik birgalikda tabriklarini jo'natyaptilar. Ayniqsa musofir yurtda yurgan farzandlarimiz Diyora akamiz, Sevara opamiz o'zlarining sog'inchli salomlarini jo'natganlar. Bugun onajonimizni baxtli kunlari, xursandchilik kunlari, tug'ilgan kunlarida yonlarida bo'la olmayman. Uzoqda bo'lishimga qaramasdan men o'zimni sog'inchli salomlarimni jo'nataman. Imkon bo'lsa mana nomimdan barcha singillarimiz nomidan tabriklarimizni yetkazib qo'ysangiz, onalarimiz, jannatlarimiz, davlatlarimiz omon bo'lsinlar. Otamiz uchun, onamiz uchun qancha yaxshilik qilsak hamlik qiladi. Sabab bir umr otam, onam tinimsiz mehnatda bo'lib biz farzandlarni o'yladilar. Endi navbat bizga keldi. Biz o'ynaydigan otamiz, onamiz davralarimiz to'rda turadigan fursatda keldi. Ilohim yaratgan ekan nasib etsin. Dadajonimni, ayjonimni har kunlarini bayramga aylantirish kuch quvvat bersin. Yaratgan ekan o'zlari iroda kuch bersin. Otamni, onamni har kun xursand qila olaylik. Alloh nasib etsin. Dadajonimni, ayjonimni Makka tillohlarga jo'natib, hojilar jon, hoji ayjon bo'lgan kunlarini ko'rishlik, har ikkilari rizoligini birdek olishlik nasib etsin. Men savol berdim. Akajon, xonadoningizga birinchi marta tashrif buyuraman. Otangizni, onangizni tanimasam, hayotda qanday inson? Onam bir umr farzand tarbiyasi bilan shug'ullanganlar. Farzandlarim komil inson bo'lsinlar, bizdan ko'ra farovonroq, yaxshiroq hayotda yashasin deya unnadilar. Otam tinimsiz mehnat qildilar. Hayotda tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib, otam bilan onam hayotda og'ir-u yengilni, yaxshi-yu yomonni yelka-yelka shu farzandlar uchun bitin iroda bilan, matonat bilan yengib o'tdilar. Endi rohatimizni ko'rsinlar, farovatimizni ko'rsinlar. Hayotimiz davomida agar bilib-bilmay xatoyi gunohlar qilgan bo'lsak, ko'ngillariga azob bergan bo'lsak, xatoroq gapirib olgan bo'lsak, dadajonimiz, ayjonimiz bizni kechirsinlar. Biz yaxshi ko'ramiz. Bugun dunyodagi eng chiroyli so'zlar bilan tabriklang, bizning nomimizdan eng chiroyli kuy qo'shiqlarini aytib beringlar.
Otam onam kursan musunlar? En çiroyli soğukalarını bana nomdan, singil jollarım, köş jollarım nomdan takdim etip koyayındırlar. Marhamat kılamız, ona jolumuzgu dünyadaki en çiroyli güllesinlerden barça farzantlar Nabire jollar nomdan kabul kolasız, icadi güruhumuz nomdan en çiroyli gün kuşumda tanım kılamız. Senden yakın dost yok iken hayollar surish bag'ringizda dunyoni ko'rish qo'llarimda ko'tarib yurish endi mening navbatim ona azob ekan bolam deb suymoq jon deb jonin o'tlarga qo'ymoq quchog'imda erkalab suymoq endi mening navbatim ona gunoh emas mehr bedorlik uzilmasa rishta idorlik sizni o'ylab tunu bedorlik endi bizning navbatim ona onajonim endi bizning navbatimiz sizni boshimizda ko'tarib yuraylik dunyodagi eng baxtli onalardan biri qilaylik otajonim bilan qo'sha qaling baxtli saodatli hayot kechiring biz sizni hayotlaringizdan o'rnak olib yashaylik dedilar akajonimiz opajonimiz sizni tabriklab yubordilar otajon onajon umringiz uzoq bo'lsin tanijoningiz sog' bo'lsin baxt omad doimo hamrohingiz bo'lsin ilohim mana bu qarsaklar sizlar uchun atalgan Hayotimiz davomida yil davomida bayramlarimiz ko'p. Lekin insonda bir yilda bir marta shaxsiy bayram keladi. Bugun sizni shaxsiy bayramimiz va barcha yaqinlar tashrif buyurgan. Sir bo'lmasa necha yoshni qarshi oldingiz? 59 yosh. Bitta qarsak olib qo'yamiz. Endi bitta savol bilan murojaat qilaman. 59 yillik umringizni sarhisob qiladigan bo'lsak, eng zo'r tug'ilgan kun qachon bo'lgan edi? Qarsak olib qo'yamiz. Bu boshlanishi. Akajonimiz bilan gaplashganimizda onajonimga bitta savol bering. Yuraklarida qanaqa armonlar bor ekan? Qanaqa orzular bor ekan? Men o'sha orzuga, o'sha armonga tayyorman. O'shani ijobat qilishga tayyorman. Yaratgan kuch-quvvat bersin. Nimani xohlaydilar? Nima yeyishni, qanaqa avtomobil minishni, qaysi joylarga sayohat qilishni, qayerlarda bo'lishni orzu qiladilar. Onamdan so'rang. Men tayyorman dedilar. Rahmat, barga rahmat. Bolam qo'shoqqa. Yaxshi, hamma narsa tuks yashadi. Xudoga shukr, hech nimaga zo'r bo'lmadi. Shularni baxt kamon ko'rsam, shu menga katta baxt. Rahmat. Qarsak olib qo'yamiz, umrlar uzoq bo'lsin. Elota jonimizga, Nur Muhammad amakimizga yozlanamiz. Amakjon, ayyomdan muborak bo'lsin. Xonadoningizda yaxshi kun, farzandlaringizga aytmoqchi bo'lgan niyatlaringiz, tabrik so'zlaringiz bilan bemalol aytib olishingiz mumkin. Qolaversa, jufti halolingiz, umr yo'ldoshingizni bugun tug'ilgan kunlar bilan marhamat. Ha, avvalambor tilaymiz bo'lsin. Mana shu savol tinchlik bo'lsin. Hamma yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Umrimiz yo'ldoshim bilan 59 yoshda Can akam şu bolalar nevaralar huzurunu görsün. En yoğun günler bana şimdi olsun. Allah kaç yaş gelirken olsa şunu bahtlı yaşam şu bolalar nevaralar minyat ama kretin olsun. Merhaba. Nabatek soğukamızı kabul kovalasılar. Elbette barşı fazlantlar namıdan. Merhamat kılamız topşırıp koyuşlar. Mümkün beyim alır soğukalarına. Karın parı tıraş çoğun çıkanlarımızla birgelikte soğukalar topşırıp. Ayyomlar sizin olayımızın. Mümkün güzel sizin olayımızın. Bakın kız
sizga sovg'a sifatida bitta she'r o'qib beraman sizga. Maylimi? Farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Ey umrim javhari, davlatim otam. Dillari quyoshdir mehribon otam, sizga izdoshdirman abadul abad. Shul sabab ko'nglim shod, g'ururim otam. Bu dunyo sinovli, yolg'onchi dunyo. O'tkaydir umrlar misoli daryo. Do'st degan ulfatim bo'lsa-da, ammo bo'lolmas siz kabi dardkashim otam. Sizningla bor durman ichra keng jahon. Shukrimni eshitsin ul buyuk Rahmon. Qalbingiz og'ritib bo'libman nodon. Doimo kechirgan rahimli otam. Bog' ichra gul kurar, chavandzor ravon. Tinmagay har nafas mehnatkash bobom. Mehnat ila ayladingiz siz bizni inson. Siz mening qo'lgul bog'bonim otam. Bilsangiz yurarman osmonlarda doim. Siz borsiz omondir ko'kdagi boshim. Shubha yo'q aytarman har yerda so'zim. Tog' kabi sarvuqor osmonim otam. Bugundeki obro'mansa bol dunyo toparkanmiz. Mana shunaqa chiroyli ko'rkam shaharlarda yurarkanmiz. Barchasiga sababchi bo'lgan inson dadajonim, ayjonim. Mana shu ikki insonni duolariga biz g'ururimiz osmon, boshimiz ko'kda yuribdi. Bugun dadamga, ayamga o'z minnatdorchiligimni izhor etmoqchiman dedilar. Albatta ayyomlaringiz muborak bo'lsin, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi imkon bo'lsa Maftunaxon bayram sovg'asi sifatida shu qo'shiqlaringizni ijro etib berasiz. Bitta davra raqslarini taklif etamiz barcha aziz mehmonlarimizni. Marhamat. Onajonimizni, otajonimizni, davramiz markazidan olamiz. Barcha qismlarimiz bilan birgalikda marhamat. O'ynasin, davraga zo'r bir sayz, hammalari o'ynasin, bugun onamni. Har sayla o'tursin, har sayla hamma taklif etamiz, bayramni qo'yib o'zi. Chetda qarab turmaymiz. Otajonlar, otajonlar, marhamat. Thank you.
bolasida boringiga shukr tabriklayman. Turing, ko'rishgan. Ay go'zal, ayizlar bo'lding, ko'rishgan. Hayotda, hayotda. Biz farzand bo'lib, otamiz uchun, onamiz uchun nima ishni amalga oshirdik degan savolni beramiz o'zimizga. Axir yoshlik chog'larimizdan endi yurishni o'rgatgan otamiz, onamiz. İlk bora maktabga borganimizda hammadan ham shodlangan otamiz, onamiz. Oliy o'quv yurtlariga kiramiz. Bizdan da xursand bo'ladilar. Lekin yutuq bizniki. Otamiz, onamiz xursand bo'ladilar. Gar yiqilsak, boshimizga tashvish kelsa, hammadan birinchi qayg'u uradigan bu otamiz, onamiz. Agar o'ylansak, turmushga chiqsak, biz baxtlimiz, lekin bizdan da ota-onamiz baxtli. O'zbek otalari, onalari o'zidan ko'p farzandini o'ylaydi. O'zbek onalarini, otalarini tabriklar ekanmiz, har birlariga savol beraman. Bugun bir kunlik umringizni necha qismini o'zingiz uchun sarflayapsiz? Javobni aniq va tiniq topdim. Hamma onalar, otalar bitta so'zni takrorlayaptilar. Bugun faqat bolasini, nabirasini o'ylaydi. O'zbek xalqidek mehribon otani, onani bu yorug' dunyoda topolmasak kerak. Peshonalariga tushgan ajinlarga, sochlariga tushgan qor-qurovlarga sababchi bo'lgan aslida biz farzandlar. Bugun e'zozimizni, ehtiromimizni qabul qiling. Onajon, otajon, biz sizni yaxshi ko'ramiz deya. Barcha farzandlaringiz, nabiralaringiz, kelinlaringiz, kuyovlaringiz bugun xizmatingizga shaylanib turibdi. Dunyodagi eng baxtli farzand kim deb savol berilganda, kimni otasi, onasi hayot bo'lsa dunyodagi eng boy, eng baxtli insonlar. Eng baxtli ota-ona kim deb savol berilganda, farzandidan e'zoz, ehtirom ko'rayotgan ota-ona eng baxtli ota-ona. Otajonlar, onajonlar, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dunyo turguncha turinglar, navbatdagi sovg'alarni qabul qilasizlar. Chiroyli qarsaklar ostida marhamat topshirib qo'yishlaringiz mumkin. Bemalol sovg'alar. Barcha farzandlarimiz nomidan qabul qilasiz. Navbatdagi savolimizni qabul qilasiz. Xursandchilik kunlarimizni shirinliklar tasavvur etib bo'lmaydi. Farzandlaringiz, nabiralaringiz tug'ilgan kun tortlarini tayyorlab qo'yganlar. Chiroyli qarsaklar ostida topshirib qo'yamiz. Marhamat birgalikda. Tabriklaymiz. Marhamat, niyat qilasiz, biz qo'llab turamiz. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Hazirda musa, boringa shukr. Osmonga ko'zi kulib boqsin zamonga, qo'lin dadil uzatsin nonga, hayot bo'lsa kimning onasi. Go'zal taqdir peshonasi bor, tullo to'la koshonasi bor, makka tulloq ostonasi bor. Hayot bo'lsa kimning onasi? Osmon kulsa oyi o'shadir, kamol uchsa yoyidir, yoyi o'shadir. Eh, odamlarning boyi o'shadir, hayot bo'lsa kimning onasi? Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, onajonlar. Yig'lamanglar. Bugun sizlarni xursand qilish uchun tashrif berganmiz. Chiroyli kuy qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi, marhamat. Keting, birgalikda hammani davra raqslariga taklif etamiz. Shu qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Uçala bir xandonum, mana murchem yonum. Kim derdim ki damolum, kim derdim ki damolum. Anoru jol, anore, anoru jol, anore. Oxu kuzi qara osidan, dilgin angiz yara osidan. Oxu kuzi qara osidan, dilgin angiz yara osidan. Bayram bilen koreliyse.
Dünyadaki hammadan ham yaşı koraman. Allah'ım ömrünüz uzak bolsun. Baxtımızga daim sağ bolun. Dünya turgunca turing. Mihribanım. Bo'lsin. Shodlik, baxt doim hamrohingiz bo'lsin. Bugungi ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Onajonim, ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Zamin uzra ishmoq bo'lgan malaklar, Alloh rahmatiga to'lib tursin yuraklar. Ijobatdir bugun barcha tilaklar. Bismillohga ko'taramiz bilaklar. Onajon yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Xonadonlaringizdan yaxshi kunlar tark etmasin. Bezovta qilgan bo'lsak, ming bor uzr. Xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borishlaringiz mumkin. O'sha siz bilgan yaqinlar tabrikda ko'rishamiz. Yaxshilikda uchrashguncha omon bo'lasizlar. Tashakkur etaman, omon bo'linglar.